Chopinglar, tortishib chopinglar. Choping polvon. Tortishib chopinglar. Ana polvonlar, harakat qilamiz. Omon bo'lsin. Mana Komil Hoji akamiz, aziz do'stlar, otlari Golden ot bilan tashladi. Bundan oldingi otlari bilan mana shu asl Parachahri elining farzandi bo'lgan, hozirgi kunda mana uni sovxozda mehnat qilayotgan mashhur otboz Komil Hoji akamiz otlari arqadan ketib marra qilyapti. O'zlari ham 500 000 so'm, 500 000 solim berdi. Hamma to'ylarimizda faol qatnashadi. Ilohim, omadlarni bersin otbozlarimiz ham. Otbozlar bor. Mana shunday ko'pkarlarimiz bor. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Komil Hoji akamiz omon bo'lsinlar. Ana 12 marra chopilyapti polvonlar, 12 marra. Gilam yuz borish.